Sizlar bilan men, sizlar o'sha tanigan va tanib tashlagan Fenix. Sizlar bu videomizda biza, короче, nima deydi, o'zimizga ritsarlar to'playmiz, jigarlar. O'zimiz ritsarlarimizni to'playmiz mana shu yerda. Aktiv. Buni bunaqa qilib, qizil nima qilib qo'ysak bo'lar ekan. Basic jump. Nima deyapti? Menda qancha pul bor, qayerdan ko'rsam bo'ladi? Sword, qilichim, arbaletim. 15 dollar berdi. 15 dollar deydi. Do'stlar, mashina qaysiligini bilasizlarmi? Bugatti deydi. Bugatti. 15 dollar deydi. 50 dollar deydi. Chindan-da. Mani ochib bo'lmadi. Ну так. Nima qildi hozir? Ну, qanaqa o'yin ekan a bu? Pulimizni ko'rolmayapman men, ey. Ataka, defend. To'g'rilasak bo'lar ekan, attack, defend qilib. Yaxshi, manadan pulimni qayerdan ko'ra olaman men? Bivadi. Pulim bag'dan ketar ekan. Pulim bag'da ekan. 270 dollar deydi. Basic jump keyingisi. Qayerga ketdim? Nima bu? Nomer 1. O, manadan oldin qazisa ham bo'lar ekan. Yaxshi. Bivadi. Yaxshi, Bivadi. Bivadi. 150 dollar. Keyingisi ham 150 dollar. Olsak bo'lar ekan bu yerdan buni. Bu qancha beradi? Xo'p. 30 edi. Buni olsak, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Qaytsak ham bo'ladi. Stick pump doimo ochib qo'yaylik. Ajab simirlar deyaveraylik mayli. 50 dollar. Qaytamiz. Ну, yaxshi o'yinga o'xshayapti-da, chat. To'g'rimi? Kommentariyaga to'g'ri deb yozib ketish esinglardan chiqmasin. Upgrade qildik. 100 qanchadir dollardan beryapti. Endi val ochaveramiz bemalol. Bizga hujumga o'tishdi. Nima qilamiz bizga hujumga o'tishsa? Hech bola qila olmaymiz. Keyingi valni ochaylik-da. Конечно. Undan keyingi val 3000 ekan. Mana ochamiz ekan 200 ga. 550 ga bu endi. To'y 550 dollar. Qani, to'pla. Komand. Komandani to'g'rilasak bo'lar ekan. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Tushunib oldim. Bivadi. O'zi Bivadi qilib oldim, tushundim. Bivadi ekan. Portalga kirsak, 400 dollari bu. Uni ozgina upgrade qilamiz, davay. 141, 80, nima qilib upgrade qiladigan bo'lsak, collect. Aytdan 600 olamiz, уже 1000 bo'ldi. Bu nima? Menga hujumga o'tdimi? Menga hujumga o'tdi deydi. Qani, kim hujumga o'tdi menga? Cho'ta tushunarsiz o'ynagan, chat. Do'stlar, agar men bilan o'ynamoqchi bo'lsalaring, mana meni direktim ekranda ustida turibdi. Xullas, ekran ustiga chiqarmay qo'yaveraydi. Direktim, короче, mayli, keyin hozir direct bermay. Direct hozir bermay. Chunki men bo'lmasa meni jigarim, короче, bitta reja tuzib ol deydi. O'sha rejani qilolmay qolamiz agar hozir beradigan bo'lsam, keyin beraman chat. Lekin точно beraman men. Hop, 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 hop. Max bo'ldimi? Mana uni ham max qilib qo'y, bo'ldi. $50 bo'ldi. Vivadi $50. Max. Buni ham max qila olamanmi? Yo'q. Pulim tugadi. Bivadi bo'ldi, pulim bo'ldi. Bivadi. Mana kuchaytiramiz, ketdi. Ha, bu yoqqa ham endi pump degan narsa ochsak bo'lar ekan. Doldirga, doldirga. Tashqariga chiqsam nima bo'lyapti bu yerda? Urush bo'lyaptimi? Yashillar biznikilarmi? Wizard sehrgar oson bo'lar ekan. Archer. Archer ochdim. Spawner. Sword. Qani kim bilan solishamiz? Yirtamiz jigarlar. Давай, mana shu yerga turaveringlar. Qani yana bittalari? Bo'ldi, spawn bo'ldi. $0. Ah, bu nima ekan? Xo'p, Archer. Archer oldim yangi. Spawner qilib qo'ydik bu yerda ham. No, yaxshi. Kuchaydik biz ham ancha. Давай, val ochaydi. Bu tomondagi nima ochsak bo'ladi? $50. Men $50ga nimadir ochdim. Yoki paz ochsak bo'ladi qanchagadir. 450, 15 000 bo'lsa 200, 100. Katana oldik. Xo'p, katana 2. Katana 3. Katanani ola olasizmi? Mask. Ha, bular maskalarmi? Xo'ba, yuzimizga maska taqib bo'lar ekan. Mask 4. Endi chichormaylik, ya, chat. Bu videoni ham zerikkanimcha olaman. Давай, equip. Levelni oshirsak bo'lar ekan, buni jang vaqti kiyamizmi? Ketdik, o'yinchilar kuchaytiraylik. Mana qaranglar, qolmaganini o'yinchilarimni. Sehrgar qimmat ekan. Oti bilan hujum qilyapti menga. Soul leader. Spawner qilib qo'yaylik. Bo'ladigan bo'lsa yaxshi. Cross deydi, bir balo deydi. Soul leader. Давай, bitta o'yinchilar olmasak biz ham kuchaymasak bular. Ey, o'zingdan ketma uka, o'zingdan ketma uka. Yirtaman men senlarni lekin. Jonim tugagan ekanda chat. Yana ustimdan kelib olmanglar, jonim tugagan ekan. Basic pump level. Nima ola ochaymen men? Ayni ochdik. Upgrade qilamiz. Keyingi 4,5 ming ekan. Xo'p, bu ko'p berar ekan. Yana bitta to'lsin. Ber endi ko'proq, ey. Bo'ldi, 4,5 ming. Ketdi, bu ham ochildi. Pulini upgrade qildik. No, yaxshi. Zo'r o'yin ekan. Taykin ekan, zo'r taykin. O'rtog'im bilan o'ynashimni xohlasalaring, like bosib, obuna bo'lib qo'yinglar. O'rtog'imni ham chaqiramizda, o'rtog'imga qarshi jang qilamiz. Ungacha biz kuchayib olamiz. IQ-da bu. Давай teleport bo'laylik. Ana shu yerga o'tib turib, bu yerda ham ancha-muncha kuchayib qo'yamiz. 1,5 mingni bu yerdan ol. Mana och. Och mana uni. Ochmaydi uni. Miner Tor. Drillayapti-yu. Yana nimalar? 12 000 ekan 15-levelli miner. Top. Bo'ldi. Bayt qayt. Andron Contact bir balo degan ekan. Qarichi joy ekan. Bu yerda nimalar olsam bo'ladi men? Shop yo'q bu yerda. Qaytdik orqaga. Shop yo'q bu yerda. Xo'p, buni ochib olmas ekan. Bizga ruxsat yo'q ekan hozir buni ochgani. Collect qilaylik-da buni. Mana levelni ko'taramiz unda. Dam, dam, dam. Давай, mana ham max bo'ldi. Level максимальный ko'tarildi. Hujum bo'lyapti bizga qanaqadir. Kuchayib qo'yishimiz kerak hozir. Teshib, teshib, tin top toza varam deb kushaveramiz endi. Qanchaga edi? 7,5 mingmi? Bam. 11 000 ekan keyingisi. Давай, yig'il, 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 11 000. Bam. Ana. Qizil Bayden bo'larim deb yig'ib qo'ydik pulni ham. Ancha muncha yig'dik lekin. Hozircha himoyadamiz. No, yaxshi bizga hozir. Shu ham. Slider. Oh, hey, kuchayib ketibmiz ancha. Xo'p, nima ochsak bo'ladi? 1,5 ming, давай. Mingtaga buni. Ketdi ana. Biz ham kuchayganmiz, juda dahshat narsalar ochyapmiz biz ham. Cross woman deyaptimi? Woman deyaptimi? Cross bowman, bowman ekan. G'alati o'qibman. Cross bowman 7000gami? Och. Yaxshi, tarkib zo'r. Wizard 55 000 ekan sehrgar. Forset Wall, давай, mana shuni ochib ko'raylik, nima ekan. Tushunmadim, baribir nima. Upgrade wall deyapti. Paz deyapti, horse deyapti. Ot deyapti. Ot 3000 ekan, qani? Qani ot? Zaryadim tugadi, lekin menga qizig'i yo'q, sizlarga video olishda davom etaman. O spawn horse, mana ot. Qanday minaman bu otni? Ebe, mana bunday minaman ekan. Otni mana shu qilib qo'y. To'shang o'zi. Bitta otda sayr qilib keldik-a. Pul yig'ilyapti. Val to'rni ochamiz. Yaxshi, nima bu? Tyrus, давай 7,5 ming ekan, ochaylikchi. Ha, keyingi etaj ekan. 10 mingtaga floor, tom 2. Нормальный. Давай ketdik nariga, nimaga? Portalga kiraylik. Roman Remax 8 2 deydi menga qarab. Tur yo'qol uka. 12 mingga uni ochsam bo'ladi. Bu menimcha mana buniki. Mana ochiladi. O'sha 12 000 pul bor, lekin bunga o'zimiz tomondan joy ochamiz. Follow qilib olaymi? Na, bo'lmaydi. Mana nima ochilmayapti-da? Bossak. Mana 6000taga ekan. Expand floor. Ochildi. Mana upgrade qilamiz. Speedini upgrade qil, o'zini upgrade qil. Maytdan buni bunday qilib upgrade qil. Maytdan baq baq qaytib buni upgrade qil. Speed max bo'lgan ekan. O'zini ham max qilib qo'yamiz, давай. Bu ham endi max to max deyapti. Bu ham max bo'ldi. Bu o'zi max. Yaxshi. Ancha muncha kuchaydik chat. Zo'r o'ynayapmiz, a, конечно. Kim sakrayapti? Armorni ham kuchaytirib qo'yaylik mana uni. Bu nima endi bu? Tushunmadim lekin. Maytdan o'zimizga kiyimlar olsak bo'lar ekan. Bu 4,5 ming, давай mana uni ochib ko'ramiz. 4,5 ming keyingisi ham. Helm 1 King Sword. King Sword. Давай King Sword ochgim kelib qoldi. Zo'r ekan. Ketdik, jang qilamizmi? To'xtanglar, bitta basharamizga niqob taqib olaylik. Mana, olovlisdan taqib oldik. Maskani 4-chisini ochamizmi? Maskani zo'rlaridan bor ekanmi? Bunaqasi ham bor ekan. Helm 1 degan narsa bor ekan. A, шлем ekanda bu. Helm. Шлем emasmi? Helm deb yozib qo'yibdi. Opa, qilichni zo'ri-yu. Ketdik, bo'ldi ana. Endi jangga, olg'a! Брат lar, olg'a! 10 mingta tomlik. Qani kim? Otimga minay, otimga minay. Otga qarab olg'a. Binafshalar bizga hujum qilibdi. Qani kamonchisi? O'lmasam bo'ldi, yirtaman o'lsam ham. Vatan uchun ko'ksim to qalqondir sha'nim. To'xtanglar, chat. Что-то nimadir не то ketdi. Nimadir не то ketdi. Hammasini max qilib qo'yaymi? Давай, tezroq ishlaydi ekan. Max, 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 max. Mana uni ham max qilamiz, давай. Ya bu max bo'lgan ekan. Buni max qilish kerak endi. 2 marta kuchaytirsak max. 1000 tadan ekanda, 2000 ta kelganda. Ahe, max bo'ldi ana. 18 mingta yig'ilsa, mana yig'ildi. Mana uni ham ochib qo'yamiz. Endi tezroq yig'adi. Yaxshi, chat. Zo'r ketyapti. Hozircha level 5 deydi. Level 6 deydi. A, levelim 2 ekan. Bular levelga qarab ochilar ekan. Iyo, bunaqa o'zi qiyin ekanda. Analar juda sekin yig'yapti bori. Bo'ldi-chi. Doim mana florni ochib qo'yaylik. Tomimizni. Mana kiraylikchi. Portal to mine. Portal to mine deydi menga qarab. 2,5 ming yig'ilibdi bu yerda. Bu yerda ko'p bermas ekanda. Va 12 mingga yana 2 ming, 1 ming, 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 ming. Ming ber qayerdandir. Ming ber, mashina ochaman. Bo'ldi, berdi. Level 15 ta ochilar ekan u. Qaramasdan progress 1, progress 2 deydi menga qarab. Levelim past ekan. Levelni oshirish uchun menimcha urishish kerak chiqib. Davay, ketdik, urushamiz endi hozir borib. Nima qilamiz, urushamiz, solamiz. Bu nima ekan bular? Bular keyin ochaman. Chiroqni bosib yubordim, hozir qo'lim ketib qoldi. Ketdik, maska olma, voy maska olib qo'ydim-u. Maska olib qo'ydim. Davay, buni ber. Shlemni keyingisini ochaymi? Yo'q, bo'lmaydi. Mana uni ber menga. Bo'ldi, ketdik olg'a. Yirtamiz chat hozir. Hujumga askarlar. Qani, dushman bostiryapti askarlar. Davay, ot spawner qilaylik. Normalniy ot yo'qmi bunday? Faqat g'alati ot tushyapti. Ot sotib olmaydimi? Bo'lmasa men ot sotib olardim qanaqadir. Minussan, короче. Sen ham minus bo'l. Qaranglar, chat, bularni ham hozir minus qilib yuboramiz. Kelaring ifloslar. Tezroq otimni oldiga borib olay. Otim. Otim. Yirtdimmi? Hujum qilaveringlar, ot. Jigarlar. Ularda kuchli narsalar bor ekan. Davay, men ham askarlarimni kuchaytirib tashlaydi. Kamonchi ocholmayman. 5000 ga. Bannermi nima bir bola? Hech narsa meni ochaychi. Jigarlar, askarlarimni kuchaytiramikan? Bu bilan solishgani ketdik. Men ham solishgani chiqaman. Уже endi men ham kuchli insonman men, ey. Kim nima demayapti? Men solishgani chiqaman. Rang-barang katalani olgim keldi. Kuchi qanaqa ekan a? Long sword topib qo'yibman, mayli. Ketdik long sword bilan. Uzun qilich degan narsa bilan hujumga. Olg'a. Olg'a. Sal qolsa wizardni ochib yuborardim. Wizard hamma pulimni yegan bo'lardi. Solider. Banner deydi menga. Archer, davay Archer. Oh my god, Archer. Men Archer ochib bo'lmayapti. Pulimni nimaga ishlatib yubordim men? Kimni ochib yubordim bilmasdan. Pulim tugab qoldi meni. Banner ochaylik. Ota 1000 nechidirgadir chat bir bo'ladigan narsa bor ekan. Chat nimadir ochib qo'ydimda hozirgina men pulimga. Pulga kuydik. Demakki, 5000 taga paz degan narsa bor ekan. Ochdik, конечно. 6,5 ming taga upgrade wall, давай. Upgrade wall keyingisi 14 mingta. Meni jangchilarim hujumda yuribdi-yu. Ketdik, hujum qilamizmi, chat? Bir biz ham. Ya hujum qilsak, bular nima bo'lib qoladi? Ya ot sakratish boshqa narsa edi. Men o'zim sakrayotibman, chat, ot sakratyapman deb. Aytib ham qo'ymaysizlar, ey, bunday, ey. Otingizni sakratyapsiz o'zingiz emas deb. O 6% qolibdi telefon zaryadi ham. Otim ketib yubordi. Otim ketib yubordi. Ketdik, o'zimiz hujum qilamiz. Chat, короче, internet yo'q, endi internet tugadi. Video yoqqan bo'lsa, like, подписка ni gumballatinglar. Keyingi qismini chiqaraman. Zo'r o'yin bo'ldi. Keyingi qismda o'rtog'imni olib kelib xo'rlaymiz. От души rahmat. Xayr.